hammaga assalomu alaykum azizlar kanalimga ge, xush kelibsiz bugun dushanba va bugun biz sizlar bilan ingliz tilini o'rganishda işte. davom etamiz azizlar <laughs> darsimiz avvalida sizga bir savol bermoqchi edim mana biz dushanba kunlari ingliz tilini o'rganamiz va dushanba kunlari ingliz tilini o'rganaman ingliz tili darslarim dushanbada de. deyish uchun qanday jumla qurgan bo'lardingiz aynan mana shu dushanbada de. deyish uchun qanday predloglarni ishlatgan bo'lardingiz umuman jumlangiz shakli qay tariqada bo'lar edi shu haqida o'ylab ko'rdingizmi yo'qmi unda keling bugungi darsimizda biz sizlar bilan predloglarni o'rganamiz va aynan dushanba kunida dushanba kuni deyish uchun aynan qaysi predlog ishlatilishi kerakligini umuman vaqt bilan hafta kunlari bilan kunlar bilan sanalar bilan oylar bilan yillar bilan aynan qanday predloglarni ishlatish kerakligini to'g'ri ishlatish kerakligini o'rganib olamiz olganda azizlar ingliz tilida eng ko'p ishlatiladigan ta predlogimiz bor ular asosan joylar uchun ham ishlatiladi lekin bugungi darsimizda biz ularni aynan vaqt uchun ishlatilishini ko'rib chiqamiz ya'ni prepositions of time. demak ular at on in demak ularni mana shu ketma ketlikda yodlab olsangiz ham juda ham qulay bo'ladi ya'ni biz eng kichigidan yuqorisiga qarab boramiz azizlar bu nima degani ya'ni et qisqa vaqtlar uchun ishlatiladi on uzoqroq vaqtlar uchun ishlatiladi in esa juda judayam katta vaqtlar uchun ishlatiladi qandaymi misollarga e'tibor qiling misol uchun soat sakkizda at eght o'clock yarim tunda at midnight aynan hozir at the moment yoki tunda at night demak etni biz aynan soatlar uchun qisqa muddatlar uchun ishlatar ekanmiz soatlardan kattaroq bo'lgan vaqt bu albatta kunlar demak kunlar uchun biz on predlogini ishlatamiz azizlar misol uchun dushanba kunlari ingliz tili darsimiz bor edi on monday dushanba Da. On Monday, i have english classes dushanba kunlari ingliz tili darslari bor bundan tashqari onni biz bayramlar uchun ham ishlatamiz misol uchun on Eid. hayitda on idi qolaversa yana sanalar uchun ham albatta biz on predlogini ishlatamiz misol tariqasida 2 may on the 2nd of may on the 2nd of may va undan ham kattaroq bo'lgan vaqtlar uchun biz in predlogini ishlatamiz azizlar misol uchun in summer in april aprelda in august avgustda, in 1995, 1995 yilda qolaversa yana undan ham uzoqroq bo'lgan vaqtlar uchun ham biz in predlogini ishlatamiz misol tariqasida yigirma birinchi asrda in 21st century. va hokazo demak azizlar xulosa qiladigan bo'lsak biz at predlogini for specific time, ya'ni aniq bir vaqt uchun ishlatar ekanmiz bunga soatlar va kun vaqtlari to'g'ri kelar ekan onni biz sanalar uchun kunlar uchun bayramlar uchun hafta kunlari uchun ishlatishimiz mumkin bo'lar ekan in esa for longer periods, ya'ni uzoqroq bo'lgan vaqtlar uchun ishlatilar ekan <laughs> demak azizlar mana shu et in onga tegishli bo'lgan asosiy qoidamiz edi bundan tashqari azizlar biz mana shu predloglar bilan birga ishlatiladigan qotib uh, qolgan bir jumla bo'lib o'z shakliga ega bo'lgan boshqacha shaklda ishlatilmaydigan jumlalarni ham yodlab olishimiz kerak bo'ladi misol uchun in the morning, in the afternoon, in the evening in the future, in the past at at the the end of this month, at the beginning of this this month, beginning year, bulardan tashqari qolaversa bizda umuman predlog ishlatilmaydigan holatlar ham bor bular this morning bugun ertalab last monday o'tgan dushanba every day har kuni next week keyingi hafta <tip> o'ylaymanki azizlar darsimiz sizlarga foydali bo'ldi yuqorida keltirib o'tgan jumlalarni yodlab olasiz va qoidalarni ham esdan chiqarmasdan bundan keyin predloglarimizni to'ppa to'g'ri qo'llashni boshlaysiz azizlar keyingi darsimizda ko'rishguncha omon bo'ling take care tkegby <laughs> <laughs>